Stilajlar. Qarong'ida kamchiligi, aybi yaxshi bilinayotgan kamerada olinyapti. Qarong'ida hamma kamchiligi ko'rinadi yorug'dan ko'ra. Nержавейка chunki stal metal. Hammasining переходkalari tochli moshina bo'lgan. Shuni o'ylanib o'tganimizda mana moykalar. Bitta moykani orqasiga faqat atsinkovka urilgan. Devor tomon. Ikkinchi moykamiz. Stol moyka. Stilajlar qo'llangan. Hammasi millimetrgacha kelgan. Og'ir yukka chidaydi. Og'ir yuk qo'ysa bo'ladi. Har bitta polkasi 100 kilogacha yuk ko'tara oladi. Bo'lsa mana shunga mo'ljallab organizatorkada qilingan. Mana bu stol. Tak. Biri unga 80. Biri unga 80, mana tagida listlari turadi. Chunki zerkalniy metalni qarong'ida olsa aybi kamchiligi sirazi ko'rinadi. Mana ustida 300 kilogacha bemalol yuk qo'ysa bo'ladi. Bunisi ham shu stol. Har bitta stilaj stollarning tagida отдельный baquvvat 35 ning baland past qilayotgan bu ligrovka. Mana buni balonchalari ham qattiq baquvvatidan qo'yilgan. Stilajniki ham. Nimagaki buni balandroq qilganimizning sababi materialni ketishi 1.60 ga ham shu material ketadi. 1.95 ga ham shu material ketadi. Ozroq materialni ayamadik. Nimagaki keraksiz listlar bo'lsa teppaga bemalol qo'ysa bo'ladi. O'zi aslida 1.60 dan foydalaniladi hammasida. Lekin hozirgi kunda ko'proq 1.95 2 metr zakaz ko'p bo'ladi, shuning uchun sal polkasini ko'paytirdik. Sexaviklar, pishiriqchilar ko'proq 2 metrli zakaz qilganlar uchun sal buni balandroqdik. Keyin hop ana bu moykamizda biz adashdikmi, o'ng tomon qo'ydik. Boshda o'sha o'ng tomonga gaplashganimiz bo'yicha xayolda qolib ketgan bo'yicha chiqarib qo'yibmiz. Mana bu moykani ham kvadrati katta. Bu 50, mana bunaqangisi 50, bunaqangisi 70. Mana teshilari yevro. Mana bu zavodskoy press, mana bu o'zimiz chiqarilgan. Qalindan chiqqan bu ham. Qalindan chiqqan. Mana bu